kaboblaringni olib ketmaysanmi? Ha, aytgancha ya, esim qursin. Shashilarim kuyib ketdi. Rahmat. Assalomu alaykum, qadrli tomoshabinlar. Efirda siz kutgan mazali sayohat ko'rsatuvi. Anglaganingizdek, bugun birgalikda kabob tayyorlashni o'rganamiz. Dastavval joy bilan tanishib oling. Qani ketdik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bizlarimizga xush kelibsiz. Aynan biz bu restoranga bejizga kelmadik. Ya'ni kaboblarni zo'r tayyorlashadi deb aytishgani uchun keldik. To'g'ri topib kelibsiz. Bu joy haqida bizga bir qisqacha ma'lumot berib o'tsangiz. Bu restoranimizda bizda ham yozgi mavsumga ishlanadigan joyimiz bor edi. Ham qishki mavsumda zallarimiz bor. 100 kishilik o'rindiqlarimiz bor. Bemalol bir kunda 100 kishilik mijozni qabul qilishimiz mumkin. Umuman olganda restoranda necha xil taomlar tayyorlanadi? Restoranimizda 30 xildan ortiq taomlar tayyorlanadi. Mijozlar kelganda ko'proq qaysi taomlarga buyurtma berishadi? Suyuq ovqatlar. Ikkinchi ovqatimizga cho'poncha, qizilcha, vaguri deb nomlanadigan ovqatlarimiz bor, qo'y go'shtidan, mol go'shtidan. Endi hozirgi qishki mavsumga biza 5 barmoq bilan buyurtma oshishi yo'lga qo'ymoqchimiz. Mijozlarimiz bizda hozir bu yerda mangal steklarni juda ham xush ko'rishadi, hamda bizda hozirgi tayyorlanayotgan shashlik assortimentlarimizni ham ko'p iste'mol qilishadi. Bu restoraningizda nechta xodim faoliyat olib boradi? Hozir restoranimizda shu kungacha 15 ta 20 ta xodim ish olib boradi. Shundan 4 tasi oshpazlarimiz, qolgani shu personal ishchilarimiz. Unda bizni oshpazni oldiga olib borsangiz va ish jarayoniga kirsak. Qani, marhamat, ketdik. Hurmatli teletomoshabinlar, mana oshpazimiz bilan birgalikda jarayonni boshlash arafasidamiz. Xo'sh, ishni nimadan boshlaymiz? Bizga qanday masalliqlar kerak bo'ladi? Biz bugun turli kaboblar qilamiz, har xil go'shtlardan. Qanday go'shtlardan masalan? Bizda biqin go'shti kerak bo'ladi, asosiy ishimizda. Tovuq qanotchalari, qo'y go'shtidan so'ng qovurg'a go'sht. Ya'ni qo'yning qovurg'a qismi. Dumba yog' bo'ladi, tovuq go'shti bo'ladi. Keyin qiymamiz bo'ladi. Buning ichida charva, piyoz, tuz. Go'sht qiymalagichdan o'tkazilgan tayyor holatda kerak bo'ladi. Va sos balig'imiz kerak bo'ladi. Va bizga kalbaskalar kerak bo'ladi. Undan keyin mangalda pishirilgan sabzavotlarimiz qiyma bilan birga kotlet qilib beramiz. Qanaqa bo'ladi? Buni ichiga qo'shamizmi yoki bezak sifatida foydalanamizmi? Yo'q, buni ichida bo'ladi, ichiga solinadi. Ichiga solinib, pishirib beramiz. Va bizga sabzavotlar kerak bo'ladi. Unda ishni nimadan boshlaymiz? Biz birinchi biqin go'shtidan boshlaymiz. Kesib, to'g'rab, bo'laklarga ajratib olamiz. Bo'laklarga ajratamiz. Go'shtni nima uchun bunaqa yupqa qilib kesyapsiz? Bu pishish jarayonida yumshoq bo'lib pishadi. Demak, go'shtni kesayotganda yupqaroq kessa, demak, mazali bo'ladi. O'sha ziravorlarni o'ziga tez singdiradi. Tezroq oladi. Ha, bularni to'g'ri yupqa bo'la olamiz. Go'shtni nimaga aynan biqin joydan foydalanyapmiz? Boshqa go'shtlardan foydalansa bo'ladimi? Boshqa go'shtlardan foydalansa bo'ladi, faqatgina bizda file eng yumshoq go'sht bo'ladi. Ziravorlarni tezroq olishi uchun, shu uchun. Demak, har doim
kabob pishirayotganda biqin joydan xarid qilish kerak, chunki bu biqin yaxshi, tez pishadi va ziravorlarni o'ziga tez singdira oladi. Bilamizki, o'zi biqin go'shti yumshoq pishadi. Buni marinadlamasa ham bo'ladimi? Marinadlasa ham bo'ladi, faqatgina tuz ozgina ziraverilsa bo'ladi. Hozir biz qanday usulda marinadlaymiz? Buni biz faqat tuz, ziravorlar beramiz. Piyozni qirg'ichdan o'tkazib, aralashtirib, 2 soatga marinovkaga qo'yamiz. Demak, har bitta go'shtni alohida marinadlaymiz, to'g'rimi? Tovuq go'shtiga alohida marinadlaymiz, to'g'rimi? Tovuq go'shtiga alohida, har bittasi alohida marinovka bo'ladi. Bu go'shtlarni marinadlashda farqi bormi? Ha, hammasini o'ziga yarasha farqi bo'ladi, marinovkalari bo'ladi. Asosiysi ziravorlarda farqi bo'ladi. Birinchi tuzdan boshlaymiz. Yodimlashib oling. Bu ziravorlarni o'zingiz maxsus aralashtirganmisizlar yoki sotiladimi? Bu bozorlarda bor. Do'konlarda ham bo'ladi. Ana endi bunga faqat hozir tuz va ziravorlar berdik. Endi piyozni qirg'ichdan o'tkazib olamiz. Eng kichkina tishidan o'tkazib olamiz, to'g'rimi? Eng kichkina tishidan o'tkazib olamiz. Ya'ni bu jarayonda piyozning suvlari chiqib ketishi kerak. Piyozning suvlari chiqishi kerak. O'shanda mazali bo'ladi go'shtimiz. Yumshoq pishirishiga yordam beradi. Yumshoq bo'lishiga yordamlashadi. Biz uyda oila a'zolarim bilan o'sha kabob tayyorlatganimizda piyozdan emas, balki o'sha kivi mevasidan ham foydalanamiz. U ham to'g'rimi marinadlashdi? U ham to'g'ri. Piyozimizni qirg'ichdan chiqarib oldik. Endi bunga gazli suv beramiz. Bir stakan suv yetadi, to'g'rimi? Bir stakandan kamroq bersa ham bo'ladi. Bu gazlangan suv nima vazifani bajaradi? Bunga berilgan ziravorlar, tuzlar go'shtni ichiga singdirishga yordamlashadi. Endi aralashtirib olamiz. Uni aralashtirib olamiz. Qancha go'shtga qancha suv solish kerak? 1 kg go'shtga 1 piyola gazlangan suv solsa bo'ladi. Bo'ladi. Biz hozir qancha miqdordagi go'shtni ishlatyapmiz? 500 grammdagi go'shtni ishlatamiz. Bunga ozgina gazli suv beriladi. Yarim piyola gazlangan suv beriladi. Endi buni 2 soatga o'ziga tuzlarni olib, ziravorlarni olguncha olib qo'yamiz. Buni qayerga qo'yish kerak? Muzlatkichgami yoki xona haroratida tursa ham bo'ladimi? Xolodilnikka qo'yib qo'ysak bo'ladi. Mana endi qo'y go'shtimizdan boshlaymiz. Buni ham biqin go'shtimizga o'xshagan. Kesib olinadi. Dilmurod aka, hech o'sha kaboblarning vatani haqida, tarixi haqida qiziqqanmisiz? To'g'risini aytsam, uncha qiziqmagan ekanman. Faqat ovqatlarni pishirishga qiziqaman. Tarix haqida o'ylab ko'rmagansiz? Tarix haqida umuman qiziqmanman. Unda sizga ma'lumot o'rnida men ham aniq ma'lumotlarni bilmayman, lekin eshitganlarimni sizga ham aytib o'tishim mumkin. Asli vatani mana bu yer deb aytilmas ekan, shu bo'yicha juda ko'p bahs-munozaralar bo'lar ekan. Lekin sharqdan tarqalgan deyishar ekan, ayrimlar esa turklarga ham oid deb aytishar ekan. To'g'ri. Marinadlashni boshlaymiz. Bunga sizga tuz beraman. Tuz berasiz. Yana qaysi ziravorlar kerak? Endi zirani olasiz. Zira. Bu qo'y go'shtiga ishlatiladi faqat zira. Qo'y go'shtiga qo'yga ziravorimiz ham olamiz. Qaysi mana bu ziravor? Zirani berganimiz sababi qo'y go'shtini hidini olish uchun beriladi. Ko'pchilik odamlar qo'y go'shtini hidini yoqtirishmaydi. O'sha maqsadda zira beriladi. Bunga ham endi piyoz gazlangan suv beriladi. Demak, piyozni xuddi shu tarzda, ya'ni qirg'ichdan o'tkazib olamiz.
piyozda, mana shu. Butun piyoz bo'lsa 1 kiloda, kichkina piyoz Qirg'izdan, o'rtacha 1 kiloga yetadi. 1 kilo go'shtga bitta piyoz. O'rtacha hajmdagi piyoz yetadi. Piyozni hozir hamma go'shtlarga ishlatamizmi? Piyozni ayrim go'shtlarga ishlatamiz. Endi bunga ham aslini gazlangan suv qo'shamiz. Buni ham aralashtirib olamiz. Ziravorlar, tuzlari ezilib, go'shtga maza berguncha buni 2 soatga mahmudga qo'yib qo'yamiz. Buni ham muzlatkichga qo'yamiz. Demak, hamma go'shtlarni muzlatkichda marinadlab qo'yamiz. Mana go'shtlarni to'g'rab, marinadlab oldik. Endi hozir marinadlangan go'shtlarimiz orasiga qo'y yog'ini bo'lib kesib olamiz, to'g'rimi? Kesib olamiz. Buni ham xuddi o'sha shaklda, xuddi o'sha uslubda marinadlanadimi? Yo, bunga faqat yana tuz zira beriladi. Gazli suv shart emas, to'g'rimi? Gazli suv shart emas. Faqat buni chiroq to'g'ritib, kesish kerak. Kesib olamiz. Unda hozir qadrli teletomoshabinlarga ma'lumotlarni aytib o'tishda davom etaman. Shashlik so'zi rus tiliga qirim tatarlardan 18. asrda kirib kelgan, ya'ni shish so'zidan olingan, ya'ni shish siqlamoq degan ma'noni anglatadi. Keyinchalik shashlik nomiga o'zgarib ketgan. Bu ma'lumotni bilarmidingiz? Yo'q, unchalik bilmasdim. Ana endi bilib oldingiz. Shashlik so'zi siqlamoq degan ma'noni anglatadi. Ana endi nima qilamiz? Endi dumbagi ziravorlarni tuz oldiramiz. Endi qaysi ziravor kerak bo'ladi? Faqatgina zira. Zira. Boshqa ziravor qo'shish shart emas, ha? Yo'q. Bu ham 2 soat turish kerak. Yo'q, bu 2 soat turish shart emas. Shuna tuzini beraman. Pishirib olsa ham bo'laveradi, to'g'rimi? Pishirib olsa ham bo'ladi. Mana to'g'ri olning degan go'shtlarimiz marinadga qoldi. Endi bu go'shtlarimiz butunligicha marinadlanadi. Marinadlanadi. Birinchi boshlab qo'ydi, qorasidan boshlaymiz. Buning uchun bizga tuz kerak bo'ladi. Sizga tuz olib berib turaman. Yana qaysi ziravor kerak bo'ladi? Mirza. Ne ziravor ham kerak bo'ladi? Zira kerak bo'ladi. Endi bunga piyoz berilmaydi. Faqatgina gazlangan suv beriladi. Buni ham 2 soatga marinadlab olib qo'yiladi. Bunga nima uchun piyoz solinmaydi? Bu chunki yumshoq go'shtligi uchun. Tuz ziravor berilsa, ta'mi yaxshi bo'ladi. Buni ham 2 soatga olib qo'yamiz. 2 soatga tuz ziravorlarni ustiga olish uchun olib qo'yamiz. Endi istagimizdan qo'ydi, sonidan boshlaymiz. Bunga qanday ziravorlar kerak bo'ladi? Men hozir e'tibor berdim, bu yerda menimcha yog'lar va mana bu nima? Limon suvimi? Limonning kislotasi. Endi go'shtimizdan boshlaymiz. Tuz kerak bo'ladi bunga albatta. Albatta tuz kerak bo'ladi. Steyk go'shti o'zi maxsus shu holatda bo'ladimi yoki uni oldindan tayyorlab kesib olasizmi? Yo'q, buni biz o'zimiz tayyorlaymiz. Maxsus apparatimiz bor, kesadigan. Bu go'shtni olamiz, qo'y sonini olamiz, keyin muzlatamiz. Muzlatgandan keyin apparatda kesib olamiz. Maxsus uskunada kesiladi. Endi bizga pomidorni olamiz. Mhm.
Demak, pomidorni ham qirg'ichdan o'tkazib olamiz. Hozir ko'ryapman, kabob tayyorlashdan ko'ra uni marinadlash ham katta nima deydi, mehnat talab qilar ekan. Bunga sarimsoq, piyoz ham qo'shamiz. Bu chiqdi. Buni ham qirg'ichdan o'tkazib olamiz, a? Buni ham qirg'ichdan o'tkazib olamiz. Demak, pomidor ta'm berishi bilan birgalikda go'shimizni rangini chiroyli qilib berar ekan. Ana endi bu go'shimizga zaytun yog'ini qo'shamiz. Qancha miqdorda qo'shish kerak? 15-20 gram atrofida qo'shilsa bo'ladi. Buni ham hozir yaxshilab aralashtira olamiz. Bu 2 soat turishi shart emas. 1 soat, 1.5 soat turishi ham bo'ladi. Bu go'shimiz ham yumshoq. Demak, 1.5 soatga olib qo'yamiz. Endi tovuq go'shtimizdan boshlaymiz. Tovuq go'shtimizni qanotchalari bilan birga aralashtiramiz. Marlovka qilsa ham bo'ladi. Bir xil marlovkada bo'ladi bu. Demak, buni alohida-alohida marinadlash shart emas. Shart emas. Xo'p, buning uchun bizga nima kerak bo'ladi? Bizga tuz. Yana qaysi ziravor? Qizil paprikani qo'yamiz. Qizil paprikamiz faqat rang berish uchun qo'shiladi. Universal. Ziravorimiz. Ziravorimiz beriladi. Bunga ham gazlangan suv qo'shamizmi yoki? Yo'q. Bunga chesma beramiz, endi qirg'ichdan chiqaramiz. Ya'ni sarimsoq piyozni qirg'ichdan chiqarib olamiz. Qancha miqdorda kerak? Bitta dona mi, ikkitami? Ikki dona esa yetadi. Hozir teletomoshabinlarimiz hayron qolayotgan bo'lishlari mumkin, chunki vaqt biroz cho'zilyapti. Biz bitta go'shtdan emas, ya'ni turli xil go'shtlardan alohida-alohida marinadlashni ko'rsatib beryapmiz. Bu baribir o'ziga yarasha mashaqqat ekan, to'g'risini aytsam. Aralashtirib bo'lgandan keyin nima solinadi? Mayonez beramiz. Mayonez nima maqsadda ishlatiladi? Qirsildoq deydimi? O'sha maqsad. Qirsillab chiqishi uchun. Uchun beriladi. Qancha miqdorda qo'shish kerak? Bir qoshiq yetadi. Yetadi. Bir kilogrammimizga endi 2 qoshiq ham bersangiz bo'ladi uyda. Uyda tayyorlayotganda. Ya'ni 1 kiloga 2 qoshiq, yarim kiloga 1 qoshiq. Tushunarli. Dilmurod aka, mana shu mayonezni o'rniga boshqa mahsulotdan ham foydalansa bo'ladimi? Bo'ladi. Nimalardan foydalansa bo'ladi? Qaymoq bersangiz bo'ladi. Qaymoqda ham yaxshi chiqadi. Qatiq berishadi. Qatiq qanaqadir ta'mini sho'r qilib qo'ymaydimi? Yo'q, unchalik qilmaydi, lekin tovuq qanotchalariga beriladi. Endi bunga ham zaytun yog'i qo'shiladi. Hozir o'zidan yordamlashib olasiz. Albatta, bekorga turmayapman, chunki qancha miqdorda yetadimi? Bunga ham 15-20 gram beriladi. Boya aytganimizdek, go'shimiz yaxshi chiqishi uchun qizarib yetadimi? Bo'ladi. Buni ham yaxshilab aralashtiramiz. Buni necha soatga olib qo'yish kerak? Buni 1 soatga olib qo'ysangiz yetadi. Yarim soatga ham o'ziga oladi, chunki tovuq mahsulotimiz tuzli, yumshoq, o'ziga tez ziravorlarni oluvchan go'sht. Endi navbat lasos balig'imizga. Buni qanday tartibda marinadlab olamiz? Albatta tuz kerak, bilaman. Adashdimmi? Lososga maxsus tuzimizdan foydalanamiz. Mana bu. Aynan baliq uchun ishlatiladi. Buning ichida faqatgina murch va tuz bo'ladi. Demak, aralashtirib olingan. Balig'imiz ikki tomoniga ham tuz beriladi. Tuzlab oldik, endi navbat
limonni kislotamizga. Nima sababdan aynan losos balig'imizga limon kislotasi ishlatiladi? Limon kislotasi ishlatishining sababi baliqda ham hidini ko'pchilik uncha yoqtirmaydi. O'sha sababdan limon kislota beriladi. Unga ham ko'p berilmaydi. 10 gramdek beriladi. Keyin zaytun. Zaytun yog'i kerak. Zaytun yog'imizda beramiz. Demak, limon kislotasi faqat balig'imizning hidini olar ekan. Necha soatga olib qo'yamiz buni? Buni soatga olib qo'ymaymiz. Buni tuz ziravorlarini berib pishirsa ham bo'ladi. Bo'ladi. Bu o'zi baliq yumshoq bo'ladi. Chiqaramanlarga talab qilmaydi. Ana endi qaysi jarayondan davom ettiramiz? Menimcha qiyma go'shti qoldi. Faqat qiyma go'shti. Buni ham marinadlaymizmi? Yo'q, buni kaklet qilamiz. Bu kakletimizni boshlashdan oldin suv, ichiga maxsus tayyorlangan sabzavotlarimizdan qo'shamiz. Ichiga. Demak, likopchani ozroq ho'llab olish kerak. Nima sababdan? Go'sht tegiga yopishib qolmasligi uchun qiymamiz yopishib oladi, shirinligi uchun. Demak, hozir buni xamir yoygandek yoyib olamiz, to'g'rimi? Endi qiymamiz ichiga sabzavotlardan solamiz. Tabga ko'ra tuz ham solinadi. Azina tuz solinadi. Maxsus tuzimizdan. Endi nima qilamiz? Zaytun yog'i. Zaytun yog'i. Yordamlashib olingizki. Ko'p emas, azgina. 2 tomchi bo'ladi. Endi bu kakletimizni o'rab olamiz. Xuddi somsa tukkandek tugarkanmiz, to'g'rimi? Chetlarini ham qayirib olamiz. Bu shunaqa shaklda bo'ladimi? To'r burchak shaklda. To'r burchak shaklda bo'ladi. Buni ham sixga tortib pishiriladimi yoki oddiy qo'rada pishirib olinadimi? Oddiy qo'rada pishira olamiz. Oddiy setkamiz ustida turadi. Qiymamizni tayyorlab oldik. Buni ma'lum miqdorda qo'yish shart emas. Buni darrov tayyorlab pishira olsa ham bo'ladi. Ana endi kolbaskalarimizdan boshlaymiz. Bularni qanday marinadlaymiz? O'zi marinadlash kerakmi? Hozir unga ozgina tuz beramiz. O'simlik yog'i beriladi. Boshqa hech narsa berilmaydi. Demak, sizga tuzni olib beraman. Va o'simlik yog'i. Ozgina miqdorda qo'shiladi. Qo'shib ustidan yurtdan. Shunaqa. Buni ustidan. Endi buni azgina surib olamiz. Albatta yog'lab olish kerak, to'g'rimi? Kerak. Bu yog'imiz berilgan sababi bu ham qizarib, chiroyli bo'lib pishishi uchun beriladi. Yaltirab chiqarib, chiroyli bo'lib. Dilmurod aka, buni o'rniga oddiy sosiskalardan foydalansa bo'ladimi yoki maxsus o'zi sotadimi? Oddiy sosiskalardan foydalansa bo'lmaydi. Bu maxsus kolbaska bo'ladi. Do'konlarda sotiladi. Mana go'shtlarimizni tayyorlab oldik. Endi sabzavotlardan boshlaymiz. Bularni ham birma-bir to'g'rab olamiz. Unda siz to'g'raguningizgacha men qadrli teletomoshabinlarga ma'lumotlarni aytib o'taman. Ya'ni shashlik Armanistonda harar vats deb atalar ekan, Ozarbayjonda esa kabob, Hindiston va Pokistonda kebab, Turkiyada esa shish kebab, Amerikada esa barbekyu deb atalar ekan. Barbekyu oddiy sixga tortilmasdan pishiriladi, ya'ni qo'rada, lekin shunday bo'lsa-da kaboblarning sirasiga kiradi.
Sabzavotlardan nimalarni ishlatamiz? Bulg'or qalampiri. Pomidor, baqlajon, jo'xori va qo'ziqor. Qo'ziqorni kesib olamizmi? Qo'ziqorni kesib olamiz. Ikkiga bo'lib olar ekanmiz. Bu sabzavotlar ham qo'rada pishiriladimi? Ha, qo'rada, maxsus qo'ramizda pishiriladi. Bularni ham birma-bir marinadlab olamiz, to'g'rimi? Sabzavotlarimiz marinadga qilinmaydi. Ziravorlar beriladi. Demak, mana hamma sabzavotlarni to'g'rab oldik. Endi tuz va ziravorlarni qo'shib aralashtirib olamizmi? Ha. Bunga qizil paprikadan beramiz. Yana. Yana o'simlik yog'i qo'shamiz. Buni ham o'zi qo'shib yuborasiz. Ha, yordam beraman sizga. Bu qancha? Ko'proq qo'shish kerak. Qancha ko'proq bo'lsa, bu ham o'ziga yog'ni olib, sabzavotlarimiz shirin bo'lib chiqadi. Bo'ladimi shuncha? Qo'shaveraymi? Bo'ladi. Bo'ladi. Taxminan necha gram yog' solish kerak? Bunga 30-40 gram atrofida yog' solish kerak. Mana sabzavotlarimizni ham oldik. Endi pishirish jarayoniga o'tamizmi? Pishirish jarayoniga o'tamiz. Demak, hozir hamma masalliqlarni pishirib olamiz. Mana hurmatli teletomoshabinlar, oshpazimiz tomonidan pishirilgan kaboblar tayyor bo'ldi. Endi tatib ko'ramiz. Juda ham ko'rinishi shohona, chiroyli bezatilgan, ayniqsa sabzavotlar, piyozlar va mana bu ustidagi olov o'zgacha bir kayfiyat baxsh etyapti. Endi tatib ko'ramiz. Dastavval mol go'shini tatib ko'raman. Juda ham mazali. Men umrim davomida bunaqa shirin va mazali go'sht yemaganman. Juda ham mazali. Ana endi sabzavotlarning mazasiga baho beramiz. Birinchi bo'lib qo'ziqorni tatib ko'raman. Juda ham mazali. Bu go'shtlarning barchasini hozirni o'zida tatib ko'ra olmayman, chunki ko'rsatuvimizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Shuning uchun sizlar bilan xayrlashishga majburman. Yana mazali manzillarda ko'rishguncha, xayr azizlar. Endi bularni mazza qilib yeyman.